64 ta kompaniya adashi mumkinmi? To'g'ri. Manimcha ham yo'q. A Class Platform biznes markazi sizga eksklyuziv ofisni taklif qiladi. Bugungi ofisimiz maydoni 60 kvadrat metrdan iborat. Biznes markazning 4-qavatda joylashgan. Ushbu ofis 10 dan ortiq xodimlari bor kompaniyalar uchun to'g'ri tanlov. Ofis Shimoliy vokzal yonida joylashgan bo'lib, Toshkent metrosigacha 4 daqiqalik piyoda yo'lni tashkil etadi. Bu o'z o'rnida xodimlaringiz ishga kech qolmasligini ta'minlaydi. Avtomobili bor xodimlar uchun esa biznes markaz 100 dan ortiq avtoturargohni taqdim etadi. Undan tashqari, siz ushbu ofisni ijaraga olib, nafaqat ish joyiga, balki shu yerda faoliyat yuritayotgan kompaniyalar bilan kuchli aloqa va hamkorlik shakllantirishingiz mumkin bo'ladi. Ijara to'lovi 1 kvadrat metrga 430 ming so'mni tashkil etadi. Bu narx ichiga administratsiya, 24 ga 7 xavfsizlik, kommunal to'lovlar va tozalik xizmatlari kiradi. Quyidagi raqamlar orqali biz bilan bog'laning va batafsil ma'lumotga ega bo'ling.